Bağdat tuman favqulodda vaziyatlar bo'limi xodimlari hamkor tashkilotlar bilan birgalikda aholi o'rtasida profilaktik tushuntirish ishlarini muntazam olib borishni yo'lga qo'ygan. Navbatdagi profilaktika kuni tuman gazlashtirish korxonasi xodimlari hamda tibbiyotchilar bilan hamkorlikda tashkil qilindi. Tumanning Chorindi qishlog'ida yashovchi fuqarolar bilan xonadon-xonadon o'tkazilgan suhbatlarda gazdan to'g'ri foydalanish qoidalari, qoidalar buzilishi natijasida kelib chiqishi mumkin bo'lgan favqulodda hodisalarning oldini olish yuzasidan atroflicha tushunchalar berildi. Tadbir davomida aholiga suyultirilgan gaz balonlardan foydalanish qoidalari ham obdan tushuntirildi. Qishloqda faoliyat ko'rsatayotgan 30-chi sonli davlat maktabgacha ta'lim tashkilotida o'tkazilgan suhbatlarda esa muassasa jamoasiga favqulodda vaziyatlarning oldini olish, yong'indan ehtiyot bo'lish chora-tadbirlaridan doimo xabardor turish, shuningdek, bolalarni ovqatlantirish qoidalariga qat'iy amal qilish, botulizmdan ehtiyot bo'lish yuzasidan tushuntirishlar, yo'riqnomalar berildi. Tumanimizning Sho'roq yer mahalla fuqarolar yig'imining aholi xonadonlarida is gazdan zaharlanish, gaz bilan bog'liq bo'lgan baxt hodisalarini oldini olish va yong'inlarni oldini olish borasida targ'ibot va tashviqot ishlari olib borildi. Ushbu targ'ibot va tashviqot ishlarida fuqarolarga gazdan to'g'ri foydalanish, yong'inlar kelib chiqish mumkin bo'lgan hodisalarni oldini olish borasida qator tushuntirishlar olib borildi.